Har birimiz ko'chaga chiqarkanmiz, yo'lovchi tashish transportiga ehtiyoj sezamiz. Bugun biror manzilni ko'zlab yo'lga otlanarkansiz, ko'chada uzoq qolib ketmaysiz. Jamoat transporti yoki yo'nalishdagi taksi xizmatingizga shay turadi. Binobarin davlatimiz tomonidan yo'lovchilarga transport xizmati ko'rsatish sifatini oshirishga qaratilayotgan yuksak e'tibor evaziga soha faoliyati tobora yaxshilanib bormoqda. Aholiga transport xizmati ko'rsatish sohasidagi islohotlar natijasida yo'lovchilarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil bosh maqsad etib belgilangan. Eng asosiysi, aholi talabiga mos sifatli transport xizmati ko'rsatishga bo'lgan intilishlar qo'llab-quvvatlanmoqda. Bugungi kunda Samarqand viloyatida ham aholiga namunali transport xizmati ko'rsatish maqsadida bir qancha ibratli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, bugungi kunda viloyatda 391 ta yo'lovchi tashishga ixtisoslashgan tashkilotlar faoliyat yuritmoqda. Shundan 705 ta avtobus, 172 ta mikroavtobuslar, 8000 dan ortiq yo'nalishsiz taksi avtomobillari xalq xizmatida. Joriy yilda 16 ta yangi jamoat transporti yo'nalishlari tashkil etildi. 66 ta oraliq bekatlari qurildi. Viloyat transport boshqarmasi muassisligidagi Samarqand yo'lovchi trans korxonasiga Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan ajratiladigan kredit mablag'lari hisobidan 350 dona elektrobuslarni olib kelish yuzasidan amaliy ishlar olib borilmoqda. Mazkur korxonada yangi zamonaviy bino va inshootlarni qurish, elektrobuslarni quvvatlantirish uchun elektr stansiyasi qurish uchun loyiha ishlarini amalga oshirish yuzasidan Transport vazirligi tomonidan 695 million so'm mablag'lar ajratildi. Samarqand shahriga joriy yilda 100 ta avtobus olib kelish rejalashtirilgan bo'lib, mana bugungi kunda 20 tasi olib kelindi. Ushbu 20 ta avtobusni yangi ishlab chiqarilgan, ya'ni xorijiy mutaxassislar hamkorligida ishlab chiqarilgan master plan rejasiga asosan birinchi yo'nalish M3 raqamli yo'nalish bo'lib turib, u yo'nalish Do'stlik mahallasidan yangi qurilgan Boqiy shahargacha bo'lgan masofaga yangi avtobuslar qo'yiladi. Ushbu yo'nalish Samarqand shahrining asosiy ko'chalaridan Mirzo Ulug'bek ko'chasi, Universitet xiyoboni, Registon, Panjikent ko'chasi, Shabbot ko'chasi, Usta Umar Juraqulu hamda Boqiy shahargacha bo'lgan hududga avtobus qo'yiladi. Ikkinchi yo'nalish uning raqami 30-chi raqamli bo'lib turib, yangi qurilgan Qorasuv massividan Samarqand shahar markaziga kelib hamda Samarqand shahar Zafarobod mahallasigacha shu avtobuslar qatnashi yo'lga qo'yiladi. Ikkinchi bosqichda kirib kelayotgan qolgan avtobuslarni xuddi shu master rejasiga asosan belgilangan yo'nalishlarga qo'yilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari, Samarqand shahar jamoat transporti uchun 2023 yilda Yevropa taraqqiyot banki orqali qo'shimcha 350 tagacha avtobus, elektrobuslar olib kelishi rejalashtirilgan. Ushbu olib kelishi rejalashgan avtobuslarni dastlabki hujjatlar tayyorlanib, uji tenderlar ham e'lon qilingan. Samarqand shahar jamoat transportining avtobus va tramvay yo'nalishlarida faoliyat ko'rsatayotgan transport vositalariga avtomatlashtirilgan transport to'lov tizimi operatori jamiyati bilan hamkorlikda yangi validatorlar o'rnatildi. Bugungi kunda shahar avtobus yo'nalishlaridagi transport vositalarida ushbu tizimdan foydalanilmoqda. Hozirda Atto elektron to'lov kartalarini sotish borasida ikkita sotuv nuqtalari mavjud. Ushbu savdo nuqtalari Shodiyona savdo majmuasi oldida hamda Rudaki va Dahbid ko'chalari chorrahasida tashkil etildi. Mazkur to'lov tizimini ommalashtirish borasida yana 16 ta yo'lovchilar oqimi yuqori nuqtalarda sotuv shoxobchalarini qurish ishlari davom ettirilmoqda. Samarqand shahrida bugungi kunda mavjud barcha avtobuslarga elektron to'lov tizimi amalga oshirish yuzasidan ATTO MCJ korxonasidan shartnomaga asosan validatorlar o'rnatildi. Bu degani naqd pulni siz amalga oshiriladi. Ya'ni plastik kartochka orqali hamda telefonda FNC orqali ham amalga oshiriladi. Barcha kartalar ham orqali ham amalga oshiriladi. Bu yo'lovchilarga qulay. Shuningdek, shahar yo'nalishlaridagi avtobuslarni navigatsiya qurilmalari bilan jihozlash belgilangan bo'lib, avtobuslar GPS uskunalari bilan jihozlandi. Bugungi kunda Samarqand shahrining asosiy markaziy ko'chalariga zamonaviy oraliq bekatlar qurilgan. Bu oraliq bekatlar barchasida yangi LED ekranli, ya'ni marsh yo'nalish bo'yicha, boshqa kerakli ma'lumotlar bo'yicha elektron monitor orqali havola etib borilishi shunga yaratilgan. Zamonaviy hamda avtobuslarga minish, chiqish, tushish
maydonchalar ham unga moslashtirilgan. Bugungi kunda Samarqand shahrida jamoat transport uchun avtobuslar yetarli emas. Buni bartaraf qilish uchun mana birinchi kirib kelayotgan avtobuslarimiz hamda kelasi yil yana qo'shimcha kirib kelayotgan avtobuslar biz 23-yilda to'liq Samarqand shahrini jamoat transport bilan ta'minlanadi. Katta sig'imli avtobuslar 70 kişiye mo'ljallangan bo'lib turib, bir kunlik yo'lovchi tashish oqimi bitta avtobusga o'rtacha 800 dan 1000 kishigacha mo'ljallangan. Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahridagi A+S Transproyekt Simetra kompaniyasi mutaxassislari hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi, Samarqand viloyati hokimligi birgalikda Samarqand shahrining master rejasi ishlab chiqarilgan. Ushbu master rejasi istiqbolli rejaga asosan 23 yildan 30 yilgacha nima ishlar qilinishi belgilangan. Aholiga transport xizmati ko'rsatish sifatini yanada yaxshilash maqsadida viloyatdagi mavjud transport parklari zamonaviy avtobuslar bilan to'ldirilmoqda. Turizm markaziga aylanib borayotgan Ko'xna va Navqiron Samarqand shahrida transport xizmati sifatini yanada oshirish maqsadida Xitoy Xalq Respublikasidan 20 ta avtobuslar keltirildi. Yaqin kunlarda yana 60 dona avtobuslar keltiriladi. Samarqand shahar aholisi hamda Ko'xna kentga tashrif buyuruvchi sayyohlarga har tomonlama qulaylik yaratish maqsadida Xitoyning Kinglong kompaniyasi ishlab chiqarilgan ushbu zamonaviy avtobuslar 31 o'ringa ega bo'lib, ichki salonning kengligi, shinamligi bilan yo'lovchilarga manzur bo'lishi tabiiy. Yangi avtobuslarda yosh bolalar, xususan nogironligi bo'lgan fuqarolarni tushib chiqishi uchun alohida qulayliklar yaratilgan. Nogironlar keldimi, knopkani bosadi, voditelga xabar beradi. Haydovchi aparelini ochadi. Aparel orqali tepaga chiqadi. Shu tartibda ochiladi. Zakaz qildik, shu qulayliklarni yaratib berdi. Bizga uskunani o'rnatib, nogiron bo'lgan fuqarolarga juda katta imkoniyat yaratib berildi. Hech qanday qiyinchiliksiz avtobusga tushib, chiqib ketishlari mumkin. Bundan tashqari, ularga yumshoq sidenlardan o'rnatilgan, mana sidenlarni ochib o'tiradilar. Zamonaviy avtobuslarga havoning issiq kunlarda sovutish tizimlari ham konditsioner ham o'rnatilgan, jihozlangan. Hamda GPS qurilmalar bilan bunga ham joriy qilingan. Ushbu avtobuslarning hozircha 20 tasi Samarqand shahriga olib kelindi. Yaqin kunlarda yana 60 dona ana shunday avtobuslar keltiriladi va ularning soni 80 taga yetadi. Muhim jihati avtobuslar ekologik toza siqilgan gaz uskunalari bilan jihozlanib, avtobus salonida xavfsizlik nuqtai nazaridan maxsus kameralar ham o'rnatilgan. Klimat kontrol qo'yilgan bu yerda havoni tozalab turadi issiq paytda. Undan tashqari 3 ventilyatorlar qo'yilgan. Shamol bo'lish uchun knopkalar bor. Masalan, shofyor eshitilmasa, knopka orqali shofirni to'xtatadi. 5 kamera qo'yilgan. Odamlarni fiksatsiya qiladi. Tashqarini orqa kamera ana shofirga qulaylik. Orqaga olayotganda orqa obzorni ko'rsatib beradi kamera. Samarqandda bilasizlar, pastlik ko'chalar juda ko'p. O'shanda bu motor mashinligida vaqti sezdirmasdan tepalarga chiqadi. Undan tashqari ratsiya qo'yilgan har bitta mashinaga. Bu ratsiya orqali tablolar, monitorlarni o'zgartirib bo'ladi. Gaplashib bo'ladi salon ichida. Tashqarida ostanovka turganlar ham chaqirsa bo'ladi. Dekabrgacha yana 100 ta olib kelsak, qolgan yo'nalishlarga qo'ymoqchi bizlar xalqni sharoitini yengil qilish uchun. Zamonaviy avtobuslarda nafaqat yo'lovchilar uchun, balki haydovchilar uchun ham qulayliklar yaratilgan. 23 yil o'zi haydovchilik qilaman. Mana Samarqand shahrimizga yangi avtobus Xitoyniki beribdilar. Zamonaviy, mana bu yerga kameralar o'rnatilgan. Har astanovka tushadiganlarga yozadi. Keyingi astanovkasini ham yozadi. Shofirga ham, passajirlarga ham qulay. Shu xalqimizga nasib bo'lsa xizmat qilamiz. Euro variantda har bir yo'lovchilar uchun qulayliklar yaratilgan. Sovutgichlari, ventilyatsiya tizimlari hamda kameralar bilan jihozlangan. Asosiy vazifamiz Samarqand shahri aholisiga sifatli hamda arzon xizmat ko'rsatish. Bu avtobuslar o'zi zavoddan validatorlar bilan jihozlangan hamda o'zimizda Atto firmasidagi validatorlarni jihozlab qo'yiladi. Humo kartalari, Uzcard kartalari hamda transport kart, Atto kartalari bu avtobuslarga ham ishlaydi. Samarqand shahrida 43 ta marshrut bo'lgan, olib kelinadigan
zamonaviy avtobuslar bo'shab qolgan marshrutlar hamda aholini keng ko'lamli talablariga kelib chiqqan holatda yangi marshrutlar ham qo'yiladi. Shu o'rinda aytish kerakki, bugungi kunda Samarqand shahrida 35 ta yo'nalishda 283 ta avtobuslar, 2 ta yo'nalishda 20 ga yaqin tramvaylar, 100 dan ortiq mikroavtobuslar yo'lovchi tashish bilan shug'ullanmoqda. Yaqin yillar ichida Samarqand shahrida aholiga transport xizmati ko'rsatish maqsadida to'liq zamonaviy avtobuslar harakati yo'lga qo'yiladi hamda xizmat ko'rsatish sifati va darajasi yanada oshadi. Darhaqiqat, yo'lovchilar manfaatini ko'zlab amalga oshirilayotgan bu kabi xayrli ishlar albatta aholiga transport xizmati ko'rsatish sifati va salmog'ini oshirishga, tizimga ilg'or texnologiyalarni jalb qilishga xizmat qilaveradi.